Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 23-moddasi yo'llarda, yo'l uchastkalarida transport vositalarining harakatlanishini cheklash yoki taqiqlash haqida bo'lib, cheklash yoki taqiqlash tegishli vakolatli davlat organining axborotiga asosan quyidagi hollarda amalga oshiriladi. Yo'l harakati xavfsizligiga, shu jumladan fuqarolarning hayoti va sog'lig'iga tahdid bo'lganda, ekstremal iqlim sharoitlari to'g'risida, tabiiy ofatlar, avariyalar, yong'inlar, tabiiy hamda texnogen xususiyatli boshqa favqulodda vaziyatlar ro'y berish xavfi haqida belgilangan tartibda ogohlantirish kelib tushganda, ekstremal iqlim sharoitlari, tabiiy ofatlar, avariyalar, yong'inlar, tabiiy hamda texnogen xususiyatli boshqa favqulodda vaziyatlar ro'y berganda, yo'l transport hodisalari sodir etilganda, qonunda nazarda tutilgan tezkor qidiruv tadbirlari, shuningdek, protsessual harakatlar amalga oshirilayotganda, ommaviy tadbirlar, sport tadbirlari va madaniy tadbirlar, kino va fototasvirga olish, ommaviy sayrlar, yarmarkalar, ommaviy yurishlar hamda boshqa tadbirlar o'tkazilayotganda, qo'riqlanadigan shaxslar yo'lda harakatlanayotganda, yo'llarda, yo'l uchastkalarida transport vositalarining harakatlanishini cheklash yoki taqiqlash qonunda nazarda tutilgan boshqa hollarda ham amalga oshirilishi mumkin. Yo'l egalari tomonidan jalb qilinadigan yo'llarni ta'mirlash va saqlash bo'yicha tashkilotlar ushbu moddaning 1-qismida nazarda tutilgan hollarda, shuningdek, yo'lning, yo'l uchastkasining transport eksploatatsiya sifati yomonlashganda va boshqa shunga o'xshash hollarda ta'mirlash qurilish ishlari olib borilayotganda mahalliy davlat hokimiyati organlarini bu haqda xabardor qilgan, yo'llardan foydalanuvchilarni ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilib xabardor etgan hamda yo'l harakatini tashkil etishning tegishli texnik vositalarini o'rnatgan holda transport vositalarining harakatlanishini Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati va O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligining bo'linmalari bilan kelishuvga ko'ra cheklash yoki taqiqlash huquqiga ega. Yo'l egalari yo'llardagi yoki ularning ayrim uchastkalaridagi harakatlanishni ajratilgan mintaqada ishlar olib borilayotganda, bunday ishlarni olib borish transport vositalari va piyodalarning harakat xavfsizligiga tahdid qilgan hollarda ham cheklashga yoki taqiqlashga haqli. Ishlarni olib borish uchun yo'llarda yoki ularning ayrim uchastkalarida harakatlanishni cheklash yoki taqiqlash yo'llar egalarining roziligi bilan amalga oshiriladi. Shoshilinch, kechiktirib bo'lmaydigan hollarda yo'llarda, yo'l uchastkalarida harakatlanishni cheklash yoki taqiqlash ishlarini amalga oshirish uchun oldindan rozilik olmasdan turib, biroq yo'llarning egalarini va Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatini bu haqda majburiy ravishda xabardor qilgan holda joriy etilishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 24-moddasi to'xtab turish joylariga doir talablar haqida bo'lib, ko'p kvartirali uylarga tutash hududlarning belgilangan chegaralarida to'xtab turish joylarini qurish to'g'risidagi qarorlar hududni rejalashtirish bo'yicha tasdiqlangan hujjatga muvofiq mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan qabul qilinadi. Bunda qurilish ishlari shaharsozlik normalari va qoidalarida belgilangan tartibda amalga oshiriladi. To'xtab turish joylarini joylashtirish ekologik xavfsizlikni ta'minlash hamda atrof muhitga, aholining sog'lig'i va osoyishtaligiga salbiy ta'sirini kamaytirish hisobga olingan holda amalga oshiriladi. To'xtab turish joylarining belgilangan maqsadi va imkoniyatlari, joylar soni shaharsozlik normalariga va qoidalarga muvofiq belgilanadi. To'xtab turish joylariga bo'lgan ehtiyojlarni aniqlash uchun mazkur hududda foydalanuvchilarga xizmat ko'rsatilishi uchun zarur bo'lgan transport vositalarining soni, shuningdek, ularning kelgusida ko'paytirilishi inobatga olinadi. To'xtab turish joylari yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha hujjatlarda ko'rsatilgan ehtiyojga mos keladigan miqdorda tashkil qilinadi. To'xtab turish joylarini ro'yxatga olish yo'l egasi tomonidan amalga oshiriladi. To'xtab turish joylarida to'xtab turish joyining kirish yoki undan chiqish joyiga tutash bo'lgan alohida joylar nogironligi bo'lgan shaxslar boshqaradigan va ushbu shaxslarni tashiydigan transport vositalari uchun qonunchilikka muvofiq majburiy tartibda ajratiladi. Elektr dvigatelda ishlaydigan transport vositalari uchun alohida joylar ajratiladi. Bunday joylarda elektr quvvat manbalariga ulanish imkoniyati yaratilishi mumkin. To'xtab turish joylaridan foydalanishga monelik qiladigan to'siqlarni va boshqa konstruksiyalarni o'rnatish taqiqlanadi. To'xtab turish joylariga transport vositalarining kirishini, ulardan chiqishini va bu joylarda harakatlanishni tashkil etish maxsus vakolatli davlat organlari bilan kelishilgan loyihaga muvofiq amalga oshiriladi. To'xtab turish joylaridan foydalanuvchilar transport vositalarini joylashtirishda to'xtab turish joylarining egalari tomonidan belgilangan to'xtab turish joylaridan foydalanish qoidalariga rioya etishi shart. Umumiy foydalanishdagi to'xtab turish joylarining egalari to'xtab turish joylaridan foydalanish qoidalarini hamma uchun qulay bo'lgan joylarga tanishib chiqish uchun joylashtirishi shart. To'xtab turish joylaridan foydalanish qoidalariga rioya etilishi ustidan nazorat mazkur to'xtab turish joylarining egalari tomonidan amalga oshiriladi. Ushbu moddada belgilangan to'xtab turish joylariga doir talablarga rioya etilishi ustidan nazorat maxsus vakolatli davlat organlari va mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan amalga oshiriladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 25-moddasi pulli to'xtab turish joylariga doir talablar hamda pulli to'xtab turish joylari egalarining huquq va majburiyatlari haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Pulli to'xtab turish joylarining egalari pulli to'xtab turish joylaridan foydalanganlik uchun to'lov miqdorini Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi
viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi bilan kelishilgan holda belgilanadigan cheklangan miqdorlardan yuqori bo'lmagan tariflar bo'yicha mustaqil ravishda belgilaydi. Pulli to'xtab turish joylaridan foydalanganlik uchun to'lov naqd pul shaklida yoki naqd pulsiz shaklda to'lov tizimlaridan, shu jumladan avtomatlashtirilgan to'lov tizimlaridan foydalanilgan holda amalga oshiriladi. Pulli to'xtab turish joylarini tashkil etish chog'ida ushbu qonunning 24-moddasida belgilangan talablar bajariladi. Pulli to'xtab turish joylarining egalari quyidagi huquqlarga ega. Pulli to'xtab turish joylaridan bepul yoki imtiyozli foydalanish huquqi beriladigan foydalanuvchilarning ro'yxatini belgilash. Pulli to'xtab turish joylaridan bepul yoki imtiyozli foydalanish huquqi beriladigan transport vositalarining ro'yxatini belgilash. Pulli to'xtab turish joylarining egalari pulli to'xtab turish joylaridan foydalanganligi uchun avtomatlashtirilgan to'lov tizimini joriy etishi, pulli to'xtab turish joylari tashkil etilgan hududda yo'l belgilari o'rnatilishini, shuningdek, video kuzatuv tizimlari yoki qo'riqlashning boshqa texnik vositalari o'rnatilishi va uzluksiz ishlashini ta'minlashi, to'xtab turish joyining kirish yoki undan chiqish joyiga tutash bo'lgan to'xtab turish joylari orasidan nogironligi bo'lgan shaxslar boshqaradigan yoki ularni tashiydigan transport vositalari uchun to'xtab turish joylari ajratilishini ta'minlashi shart. Pulli to'xtab turish joylarining egalari qonunchilikka muvofiq boshqa huquqlarga ham ega bo'lishi, shuningdek, ularning zimmasida o'zga majburiyatlar ham bo'lishi mumkin. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 26-moddasi yo'l harakati monitoringi haqida bo'lib, yo'l harakati monitoringi maxsus vakolatli davlat organlari va mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan amalga oshiriladi. Yo'l harakati monitoringini amalga oshirish maqsadida maxsus vakolatli davlat organlarida alohida bo'limlar tashkil etilishi mumkin. Ushbu 26-modda 3-bobga taalluqli bo'lgan oxirgi modda bo'lib, yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 3-bobi 16-dan 26-gacha jami 11 ta moddani o'z ichiga oladi.